12 kızım 12. Oq rangida. Juda ham arzon qo'yibdi narxini. 12. Kalpak qo'yilgan. Mana yozib qo'ydim. 20 probek. Mexanika full. 12,5 ming bo'lishi notarius tekin deydi. Bu qanaqasiga mexanika? Bu hammasi avtomat bo'lardi-yu 12 ta. $12,500 bu kabuttan amarzon mu? Nima degani bu? Tushunmadim. Odamlar nima deysizlar? 12 mi bu? Mana 12. Qasay kalovka mana. Hidlari turibdi mana. 46 km yurgan. Kabutta yaxshi emasmi bu mashina? Burislarni qarang mana. O'zini radnoy diska kalpak. Nima tushunmadim. Mana telefon nomeri. Telefon qilinglar mana 027 77 44. Narxi mana 12,500 bo'lishi. Notarius tekin deydi. Mexanika full pozitsiya. Konditsioner bor, hamma narsa bor. Fakat koropka prostoy. Şu narx şikayet etmez mi bu? Hı? 12 kişi.